که بابته بیر لندن نه سیگه ازم تلفن کارم هم بول بول داورانه چه جورش همز گپ یو چولش همز Issiq joydan sahroda mana hozir challenge qabul qilgani. U yerga yetib keldik. Endi ko'ramiz qanaqa bo'ladi bu yoqiga. Hozir Vivaldi Pro egasi bilan ko'rishaman. Shu odam meni challenge qilgan. Hozir ko'ramiz qanaqa bo'ladi bu. Hozir kelish kerak. Juda ham zo'r. London doim yoqadi menga. Doim qiziqarli hayot. Odamlar qayergadir shoshayotgan, havo ham juda ham yoqimli, ya'ni quyosh chiqib turibdi va shu bilan birgalikda ozgina shabodasi bor. Bugungi oladigan vloglarimga yoki video roliklarimga juda ham katta yordam beradi. Shu mehmonxonada qoldim kecha. Mana bugun yangi kun, yangi vlog. Biz bilan qoling. Bugun qiziq bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Baribir kelmasin. Baylardan kelgan. Yaxshisiz? Rahmat. Qalaysiz? Javobimiz sizlarga. Ha, tinch o'tiribsiz. Charchamayapsizlarmi? Allohga shukr. Challenge qilibsizlar? Ketdi. Ketdi. Zo'r havo, rostdan. Qanday mashina ketyapti? Londonda ham shahar yo'lida sizlar ekan-da. Birinchi parlament tuzilgan. O'shani hisobiga mana shu yerda joyi Magna Carta deydi. Chunki mana shu nimani qishloqni mollarini sanab o'sha queenga ya'ni malikaga yetkazib berishgan. Mana spiskga qilib kimdan nechta borligini shuna qilib hozirda anaqada parlament degan so'zlar mana shu yerlardan kelib chiqqan. Mana hozir mayllarda kiyla yuradi. Agar bitta joyga to'xtasak bo'ladi. Bu butun nimaga kirib ketdi hozir anaqada qirolichani joylariga kirib ketdi. Нам помочь, помню, как умолял тебя оставить плод. А ты пошла и сделала аборт. Да, я помню, как было плохо мне тогда, как на глазах развалилась вся мечта. Суй. Ичкарига кесты лейкерим кормахчи кем була. Очер тұрып түшінге. Мені, достылар, біз хазы Кралычаны мәнзіліге келдік. Hello. Hozir men hech qanaqa omadinglar-u, razmer boshqa narsalar ko'rmadim. Qanday tikasizlar kostyum shuni? Biz hozir aylanib yuribmiz, vaqt bo'lmasa kerak unga hozir. Keyin vazizga qarab razmerlarni avval olamiz. Shuni hisobiga 99% to'g'ri chiqadi, lekin o'sha 1% noto'g'ri chiqqan joyni ham o'sha joyda biz qaytadan tikib o'sha sizga qak qo'lqopdek tushadigan qilib tikib beramiz. Hozir o'lchash shart emas menga. Yo'q. Biz rasmingizga qarab, anaqa sizning Instagramda juda ham ko'p rasmlaringiz bor. O'sha rasmlaringizdan biz sizni tana shaklingizni bilib ola olamiz. O'shandan razmerlaringizni olib, bemalol chiqarib bera olamiz. 99% baribir to'g'ri chiqadi. Challenge bekordan bekor qilinmagan demak. Yo'q, yo'q. O'zimizning mutaxassislarimiz bor, bemalol chiqarib beradi.
Angliya qirolichasi, umuman Buyuk Britaniya qirolichasi shu yerda yashar ekan, shu yerda yashaydi bu odam. Buckingham Palace anaqa nima deydi? London office. Ofisda qa. Bu joy endi yashaydigan joy. Londondan qancha uzoq bu yer? Shahar markazidan. 45 km. 45 km uzoqlikda. Demak, azizlar, biz hozir London shahridan 45 km masofa uzoqlikdagi joydamiz. Bu yerda qirolichaning qarorgohida hozir mana yon atrofida sayr. Bular himoya vositasi sifatida qirolichani qarorgohiga kirishda qo'yilgan ekan. Bular mana to'siqlar bilan yopilishi ham mumkin ekan. Yashabdi, yashab shu qirolicha yashabdi bu dunyo. O'g'liga de o'tar ekan endi qirollik bo'lib. Hozir mana shu yerdan to'g'ri yursiz, u nimada haykal turibdi. Admiral turibdi-da. Ha, ko'rinyapti. Hamma biladi, mashhur joylardan bittasi. Shu yerga Elbek aka bilan birgalikda piyoda ketyapmiz. Boraga baraka. Dalalar. O'zbekiston dalalaridan keyin mana Angliya dalalariga yetib keldik, bir xil ahvol. Hozir boradigan joyimiz dunyo uchun juda ham bir mashhur joylardan bittasi. Stonehenge deyiladi. Xullas, sizlarga qanaqa tushuntirib bersam ekan. Shu dalaning o'rtasida 4ta yo 5ta tosh terilgan joy. Lekin juda ham chiroyli bu narsa, xudo xolasi, hozir o'zingizlar ko'rasizlar, guvoh bo'lasizlar. Elbek aka hozir challenge'ini shunaqa qilganmizda, biz hozir bu yoqqa kelib aylanib ketamiz. Rasmga teaser rasmini olib, buni sizlar Instagram orqali ko'rishingizlar mumkin bo'ladi. Keyin qaytganimizda kostyum shum tayyor bo'lish kerak. Hozircha 3 soat o'tdi. Sizningcha qancha vaqt? Qanaqasini, masalan, ustida bo'lib qoldimikan? Kostyumimni yarmi bo'ldi. Yarmi bo'ldi hozir. Ko'rgidirsizmi bo'lgan bo'lsa, xudo xolasa endi taxminiy qilib sizni qo'lingiz bilan kelishimdi qilsak bo'ldi, xudo xolasa. 3 soatda yarmi bo'ldi. Biz hozir yana bir 4 soat vaqtimiz qolyapti. Stonehenge oldiga keldik. Ko'rib turibsizlar mana. Shu joylar mana Stonehenge deyiladi. Toshlar bir-birini ustiga terilgan. Qadimda ikki xil versiyasi bor ekan, Elbek aka. Birinchi versiyasi bo'yicha buni o'zga sayyoraliklar qurib ketgan. Bu haqiqatga unaqa yaqin emas, lekin ikkinchi versiyasi shu haligi o'tgan zamonlardagi rohiblarning markazi. Faqat bular hozir aql etmayotgan joyi, bu toshlar juda ham og'ir hisoblanar ekan. Qanaqa qilib terilganligi sir bo'lganligi uchun mashhur joylar qatorida bo'ladi mana. Hozir xudo xolasa bizda hozir to'siq bor bu yerda. Turistlar boshqa tomondan kirishgan pul to'lab. Biz bu yerga hozir dronni qo'yib, dron orqali o'tamiz.
Davron. Do we have to delete it? Yes. Yeah. Hello, right, so you've broken about 5 or 6 laws by doing that. Can you now delete the footage and show me you've deleted the footage that you've taken? It's a criminal offence. It's not allowed. No, it's very, very illegal. Sorry, I'm tourist, very, I don't know about it's fair enough, but I need that footage deleted now, otherwise we will prosecute. Delete the footage now. It's against the law to fly a drone within sight of a major road. This is one of the busiest roads in the country. Okay, thank you, gentlemen. Sorry. Thank you very much. Sorry about that. That's okay. Thank you. Sekin qochaverdik qolganlar kelmasdan. O'tirib olmadim-lek. Da? Asa sarguzash bo'ldi aka. Ha, kabir. O'zi biz hozir ko'rsatgan sizlarga videoyimi? Umuman mumkin emas ekan bu yerda unaqa video olish. Harbiy va davlat mulki, qirolicha mulki sanaladigan joylar ekan. Agar bu tutilganimizda hozir yomon bo'lardik. Lekin hozir ularni anglab boshqa bir ikkita videolar borida o'chirib yubordim. Ko'rgan videolarda shunaqa qiyinchiliklarda oldik. Like-larni ayamasdan bosaverasizlar. Terlab. Tushlik qilgani keldik. Tushlik qilamiz. Odatda Angliyada nima ovqat yeyiladi degan savolga javob bersak, fish and chips deyiladi, lekin bugun bulardan ozgina farqigan holatda biz Xitoy ovqatlarini yeyishni o'zimizga tanladik. Ovqatlanish joyimiz nomi Moon in Moon. Restoran hali ochilmagan ekan, lekin tanish bilishlik qilib pishirib berishadi ham bo'ldi. Xitoy taomidan keyin vaqtim bor edi, aylandik. Endi hozir bu yoqqa ketamizda. Yeah, bro. Hi, bro. Hi. Yeah, good. Ustimdan kulyapti meni kameraga qina qildi. Vivaldi Pro'ga kelamiz endi. 1 soat vaqtlari bor edi. Balki tayyordir. Challenge qabul qilingandi. Qani ko'ramiz hozir Vivaldi Pro. Bunga kiramiz, ko'ramiz. Aka o'zi ichkarida o'tiribdi. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sizlaringiz yaxshimi? Rahmat. 1 soatcha vaqtingiz qoldimi? Ha, gaplashib ko'rdim. Xudo xolisi. Ulgita olmasanglar kerak. Yo'q, hamma yo'q bo'ldi. Siz kiyib ko'rsangiz. Tayyormi? Sizga degan kasb uchun. Kamzor bilan. Vau. 5-6 soatda tayyor bo'ldim. Vau. Ishlovini qarang. Kiyib ko'rsangiz bilasiz, xudo xolisi. Tailor made. By Vivaldo Pro. Ko'rilgan bor. Kiyib ko'rsiz. Ber qoling menga. Mana hozir buni kiyib ko'ramiz. Shu yerda kiyamanmi? Kiraman bemalol. Qo'lingizdan kamerani olay. Yo'q, kamera qo'limda emas. Tayyor ekan. Ko'rinishi chiroyli. Sifat darajasi juda ham yuqori. Agar sizlarda ham shunaqa kostyumlarga xohish bo'lsa yoki talab bo'ladigan bo'lsa, bemalol men sizlarga tavsiya qilaman. 5 soat ichida tayyor bo'lib olaman. Challenge bo'yicha Stonehenge'ga borib kelguncha kostyumim tayyor bo'lish kerak edi va buni amalga oshirdik. Harakat challenge uddalandi, ya'ni amalga oshdi. Harakat qildik. Bundan bu yog'iga xudo xolisi bundan ham ko'proq kostyumlar qilib berishga harakat qilamiz. Dubaydan challenge qabul qilib kelgandim, mana endi sizni Dubayga taklif qilaman. Doim borasiz. Dubayda ko'rishguncha. Dubayda ko'rishguncha. O'zbeklar uchun Vivaldi Pro ishlari hamisha ochiq. Xush kelibsizlar. Sağ olun. Rahmat. Çaylaşalım. Çaylaşalım. Çaylaşalım.